Qizlar, bolangiz uchun uning utrenigi yoki uning maktabidagi nimadir tadbir, prosta tushuning, что u uchun u hamma narsa. Siz uchun agar hozir mashina olish va mashinaga erishishdagi xursandchilik qanchalik ahamiyatli bo'lsa, bolangiz uchun uning kichkina utrennikchasi xuddi shuncha ahamiyatga ega. Va u onalarni qatorida o'tirganini ko'rganida u boshqacha bo'ladi. U mani onam keldi deydi, mani dadam keldi deydi. Va biz hozir misol uchun erim bilan o'tirib gaplashganimizda ba'zan dadasi borardi o'tringa, ba'zan men borardim. Nega biz birga bormaganmiz deymanda? Nimaga biz hamma narsadan muhimroq shu bolamning holati, ketdik, ikkalamiz borib podдержка qilib kelamiz. Nega shunaqa qilmaganmiz deymiz.